Obunachilarimiz, oq tulkolarimiz. Metan qo'yilgan, yili 2000. 2000 yili. Motorlar qanaqa ekan, aka? Motorlari зверь. Motorlar зверь. Ikkita 30 talik metani bor. Ikkita 30 talik metani bor. Obunachilar, suyagi? Butun, aka, suyagi. Suyagi butun. Ha, yurgani qanaqa ekan? Yo'qmi, yurganini bilmayman. Ходовой lari? Ходовой larda ish yo'q, hamma. Ходовой da ish yo'q. Summasichi? 2200 kami bor. 2200 kam bor deyilyapti. Muammosi yo'q. To'rtta baloni o'rtacha holatda. Ha, varianti bormi? Ha, bor, aka. Varianti oz moz bor. Telefon nomerimiz? 90lik. 90lik. 858. 858. 3408. 3408. Bozoringizni bersin, sog' bo'ling. Ho'p, obunachilarimiz, mana bu necha ekan yili buni? 99. Yili nechi edi, tog'a, buni? 99. Aytmang, bobo, yili. 99. 99 yili. Motor holati? Motor holati zo'r. Motor holati zo'r, benzinni o'zida. Suyagi butunmikan? Чётко, aka. Suyagi butun, to'rtta bilan o'rtacha holatda, bagaj qo'yilgan. Buni summasi qanaqa ekan? Buni, aka, 1800 kami bor. 1800 kami bor. Telefon nomer buniki? O'sha 90lik. 90lik. 858. 858. 408. 3408. Varianti bormi buni ham? Bor buniki. Summasini 1000 qancha dedingiz? 1800 narx aytildi. Bozoringizni bersin. Bu kimdan ekan? Necha ekan yil, aka? 2003. Benzinni o'zi ekan, a? To'rtta baloni o'rtacha holatda, salonlar qilingan, suyagi butun. Qancha yurgan ekan bu? Xo'p, obunachilar, summasini qancha dedingiz? 2400. Necha pul so'radi? Hali so'rashgani yo'q. Hali so'ragan yo'q. Mo'ljal qanaqangi? Shu 2400 deb o'tib beramiz. Hozir o'tib beriladi. Variantlari bormi? Variantga yo'q ama. Variantga yo'q. Ha, tanish bilish bo'lsa bo'laveradi. Suyagi butun, motor, ходовой larda muammo yo'q. Tekis mashina, o'zimizni mashina. Telefon nomeringiz? 91lik. 91lik. 323. 323. 55 58. 55 58. Bozoringiz bersin. Va nima, muammo yo'q a dokumentida? Yo'q, любой dokument. Ген qilib berilaveradi. Buchi? Bu mandan. Necha yili? 98. 98. Dehqonchilikmi? Shunaqa desam bo'laveradi. Ha, vallah. To'rtta baloni o'rtacha holatda. Necha pul deyapsiz uni? 1300 kami bor. Suyagi butunmikan? Suyagi butun. Benzinni o'zidamikan? Benzinni o'zida. Dokumentlarni bexijolat ген qilib berilaveradi. 1300 narx aytishyapti. Telefon nomeringiz, ota, necha edi? 90lik. 90lik. Necha pul deyapti? 90lik. 90lik. 858. 858. 34 08. 3408. Necha pul qilib beraman dedingiz? 1000ga beradi. 1000ga berilaveradi. Muammo yo'q. Hujjatlarda, dokumentlarda ген qilib berilaveradi. Buchi? Bu ulardan. Ota, bozoringizni bersin. Kanalga qo'yib beraylikmi? Kanalga qo'yib beraylikmi? Necha ekan yili? 99. 99. Hikoyamiz. Motor holatini ko'ramiz. Anchagina urinib qolgan, lekin motorlar qilingan, benzin. Akkumulyator yangi qo'yilib chiqili, yangi qo'yilgan. To'rtta balonimiz o'rtacha holatda. Salon qismlari. Necha pul deyapsiz? 1300. 1300. So'raydiganingiz, bo'ladigani? Uncha o'tib beramiz, aka, ko'p emas. 1100 atrofida bo'ladimi? Kelishamiz, aka. 1100 atrofida bo'ladi. Yili necha dedingiz? 99. Suyagi butun. Butun mashina. Suyagi butun. Motorda Motorda kuzovlarda ishlari bor. motorda muammo yo'q. Ходовой lar Nima ishi yo'q. yaxshi. Faqat kuzovida ishi bor, xolos. Ha, kuzovida ishi bor. 1100 atrofida beriladi. 99 yili. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik. 781. 781. 08 08. 5-600 08 puli bo'lsa, variant ham Ha, 500-600 dollar bo'lsa, qolgan variant qilinaveradi. Bozoringizni bersin. Kimdan, aka? Gaplashilyapti. Obunachilarimiz, sizlardan bittadan layk, obuna bo'lish. Kimdan ekan bu? Buchi? Necha ekan yili? 99. 99. Pulichi? 2,5 kami bor. 99 yili, 2,5 kami bor, yangi akkumulyator qo'yilgan, benzin. Motorlar yaxshi. Ходовой? Ходовой yaxshi, salonlar qilingan. Dokumentida muammo yo'q. Ген qilib beriladi. To'rtta baloni yangi. Qancha bo'ldi bugun savdo? Savdo qilgan yo'q hali. Savdo qilgan yo'q. Mo'ljal qanaqangi? Ikkilarga bitib qolaveradi. Ikkilarga bitadi. Dokumentida muammo yo'q. Telefon nomer? 90lik 90lik 728 728 294. Ikkiga bo'laveradi atrofida. Yilini 90 necha? 99 yuz. Bozoringizni bersin. Xo'p. Bu kimdan aka? Kanalga qo'yib beraymi? Necha ekan yili buni? Egasi yo'q ekan. Obunachilarimiz, bugun cheklovlarimiz ancha ko'p. Avtonur degan. Avtonur 7. Kanalga qo'yib beraymi aka? Obunachilarimiz, bir dunyo cheklovlarimiz. Ba'zi birlarning egalari yo'q, ba'zi birlarida bor egalar. Necha ekan yili buni? 2003 uka. 2003. 2003. Motor qilingan ekan, a? Yo'q, закон. Motor qilingan. Kuyas, minov. Ходовой lari Qilingan. Ходовой qilingan. Salon qismlari qilingan. To'rtta balonimiz yangi. Yangi. Suyagi Suyagi bitgan, kaltagi. Suyagi butun. Yil necha dedi? 2003. 2000. Summasichi? Summasi 2,5dan tushib beramiz. 2,5dan tushib beriladi. Dokumentida Dokumentda muammo yo'q. Ген qilib berilaveradi. Ген beramiz. So'radimi bugun? So'radi. Necha pul so'radi? 2000 so'rayapti, bermayapti. 2000 so'rayapti. Bir 100 qo'shsa, Ha, 100 qo'shsa beraveramiz. 100 qo'shilsa, amallasa bo'laveradi. 100 qo'shsa beraveramiz. Telefon nomeringiz? 90lik yozdim. 90lik 362 362 43 43 99. 99. Bozoringizni bersin. Buchi? Bu ham bizda. Bu yil necha? 97. 97. 97. Bu ham benzin. Benzin, metan qo'yilmagan. Suyagi butun. Orqa ko'rinishi. To'rtta baloni, 97 yili. 17dan tushib beramiz. 17 dan tushib beriladi. Buni ham dokumentida muammo yo'q. Yo'q, сразу ген qilib beramiz. Сразу ген qilib beriladi. Bir 17 dan tushib beriladi. Yili 2097. Bunichi? 2001. 2001. Bu ham motor qilingan, 18 dan tushib beriladi. Bunga metan qo'yilgan. 65 talik metan. Bunga o'sha nomerni qo'yib yuboraylikmi? Bitta emas. Uchovi bir kishiga tegishli, muammosi yo'q dokumentlarda. Bozoringizni bersin. Ha. Obunachilarimiz, keyingi tikovlarimizga qarab yurishni boshlaymiz. Tansaga ketib qolmaysizmi? Tamam, kelaman. Kanalga qo'yib beraylikmi? Necha yili buni? 97. Dehqonchilikmi? Xo'p, 97 tikoyimiz. Benzin, metan qo'yilmagan, a? Motor qilinganmi? Ходовой? Ходовой lari yaxshi. Bizni qo'limizga 10 kunga, 15 kunga mehmon bo'lib keladi. Keladi, lekin sotiladi. Sotiladi. Ha, tekshirib olaveradi. Butunligiga javob. Ha. Tekshirib olinaveradi. Даже shtampida turibdi, Turibdi. Davlat nimasi mana. Aha. Даже yorug' tushgan yoqdan mashina nimasi mana. Obunachilar ko'rishlari mumkin. Summasi nechi pul endi? Summasi 1700 dan tushib beriladi. 1700 dan tushib beriladi. Oldi orqa pechat. Qimmat narx aytilmayapti. 1700 narx aytilyapti. Variantlar bormi? Bizga jinday Qolsa bo'ldi. Xoh, jinday foydalansak bo'ldi. Bizga bunaqa ko'p kerak emas. 50 100 qolsa bo'ldi. Albatta. Ja 50 emas, hech yo'q, 100 qolsa bo'ldi. 100 qolsa Bizga 100. Demakki, yuvadi, ag'bani qiladi, kerak joyini. Ha. Lekin buni Ген qilib beriladi. Et-betlarni almashtiradi. Любой dokumentga javob. Narsa qilib beriladi. Ген qilguncha allayam minib turaveradi. Bemalol minib. Allayam beraveradi. Muammo bo'lmaydi. Telefon nomeringiz? Shahriyorjon. Telefoningiz nechi edi aka? Shahriyor. Telefoningiz? 93lik. 93lik. 754 qo'yavering. Nechi? 754. 754. 79. 79. 74. 74. Bozoringizni bersin. Obunachilar, bir voshdan cheka qatorlarni sekin aylanamiz sizlar uchun. Yili nechi ekan buni? 2003. Motor benzin. Salon qismlari o'rtacha holatda. Suyagi qanaqa ekan? Suyagi butun. Nechi pul deyapsiz? 2,5 kam bor aka. 2,5 ming kami bor narxi aytilyapti. Savdo bo'ldimi? Nechi pulga bermadingiz? 1800ga. 1800 ga bermaysiz. 100 qo'shsa. Ikkini tepasida. Ikkini tepasida. Yil necha dedingiz? 2003. 2003, ikkini tepasida bo'lsa beradi. Gen qilib beriladimi? Suyagi butun, to'rtta baloni yaxshi holatda. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik. 057. 057. 0508. 0508. Bozoringizni bersin. Buchi? Bu 98-yil aka. 98. Summasi? 1,5 ming kami bor. 1,5 ming kami bor. 98 yili, to'rtta baloni bitta holatda, salon qismlari. Motor ходовой qanaqa ekan? Motor ходовой yaxshi, xudo xohlasa. Motor ходовой yaxshi. 1800 aytyapsiz. 1,5 ming Ha, deyapmiz. 1,5 ming Kami bor. aytyapsiz, kami bor. Nechi pul ko'rdi bozor? 1100 qilishdi. Bermadingiz. Necha qo'shsa beramiz. Qancha? 100 atrofida qo'shsa berasiz. Yo 50 mi? 150 qo'shsin. 150 qo'shsa 100, 150 qo'shsa beriladi. beriladi. Demak, 1200 atrofida. Telefon nomeringiz? 91lik. 91lik. 682. 682. 27 77. 27 77. Gen qilib berilaveradi. Gen bo'ladi. Dokumentida muammo yo'q. Muammo yo'q. Bozoringiz bersin. Buchi? Bu ham o'zimizdan. Bu yili? 98. 98. Summasi? 1600. 1600. Краска 50 50. Краска 50 ga 50. Salon qismlari. Salon qismlari. Suyagi Butun, xudo xohlasa. Motor ходовой? Ishi yo'q. Ishi yo'q. Bu nechi pul ko'rdi? Buni 1300 ko'rishdi. 1300 ko'rdi. Unga bermadingiz. Yo'q. So'rasa berib yuborasiz. Yaxshiroq. Narx sanab yuborsa. 14 ta qilib yuborsa berib yuboradi. 14 ta qilib yuborsa kelishsa bo'ladi demak. Kelishsa Demak, bo'ladi, xudo 1300 dan sal ko'proq bo'lsa, narx bo'lsa, Berib yuboradi. ko'rsatilsa pulni berib yuborsa bo'ladi. Albatta. Buni ham nomeri o'shanga qo'yib yuboraveramiz. O'shanga A? qo'yib yuboriladi. Bozoringiz bersin. Buchi? Buni ham sizdan emasmi? Hop. Obunachilarimiz. Kanalga qo'yib beraylikmi? Necha ekan yili? Necha ekan yili uni? 1000 dollar deyishyapti. Yili 99. Bo'lishi 1000 dollar ekan. Salon qismlari. Salon qismlari o'rtacha holatda. Obunachilar, 1000 dollarga ishqiboz bo'ladiganlar. Motorlar o'rtacha holatda, benzinni o'zida. Adashmasam, benzin ham yo'q, shundan olib kelgan, metan ko'rinmadi qo'yilgani. Telefon nomeri necha ekan uni? Nechi nomer qo'yaylik? 50lik. 50lik. 250. 250. 55 97. 55 97. 1000 dollarga, 87 ekan. 1000 dollarga olaman deganlar chekovga. Qaysini? Bu necha ekan yili? Yili 96 yil, корейский. 96 Tikoyimiz, yili, корейский varianti. Xo'p, akkumulyator, motorlar yaxshi, to'rtta balon o'rta holatda. Salon qismlar. Pult, hamma narsasi bor. Hamma narsa bor ekan. Orqa ko'rinishi. Telefon nomer? 77lik. 77lik. 004. 004. 02 12. 02 12. Summasi? 1800 kam bor. Nechi pul so'radi polvon? 1,5ga bermadi. 1600 ga kelsa bo'ladi. Kelsa bo'ladi. Obunachilar, aloqaga chiqarasizlar, 1600 narxga berib yuborishadi. Sekin obunachilarimiz tikkolarimizni ko'rib ketaveramiz. Sherali maza qilib kuylayotibdi.